To'xtang, iltimos, siz o'sha kampir shoxim deb ketyapsizmi? O'shani pullarini deb ketyapsiz, to'g'risini ayting. Aydan chempion bo'lganimni eshitib xursand bo'ldingizmi? Albatta xursand bo'ldim, o'g'lim. Hamma do'stlarim dadasi keldi. Tabrikladi. Mana esa dadam kelmadi. Dadangizni ko'rib qolsangiz, yoningizga kelsa, nima degan bo'lardingiz? Siz meni tashlab ketdingiz, lekin hech qachon men bolalarimni tashlab ketmayman. Chunki men yetimning azobini juda yaxshi bilaman deyildim. Dadangiz qaytib kelsa, kechirarmidingiz? Yo'q, onajon, bu odamni kechirmayman. To'xtatib yuboring, yetib keldik. Yur, o'g'lim. Rahmat. Kechirasiz. Mayli, o'g'lingizni bir marta bag'rimga bossam. Men sizni tanidim, otamsiz. Balki men kechirarman, lekin onajon ko'z yoshlarini hech qachon unutolmayman. Iltimos, siz o'sha kampir shoxim deb ketyapsizmi? O'shani pullarini deb ketyapsiz? Men yana ketdim. Man maza qilib yashagim kelyapti. O'shani o'g'illar tug'ib beraman, tashlab ketmang, iltimos. Kerak.